Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorvoqo ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, bugun 15-aprel 2023 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz akalar. Obunjon akamizning xonadonlariga kelganmiz. Bugungi desyomkamizda 34 bosh qo'chqorlar bor. Hammasi qo'chqor obunjon aka? Hammasi qo'chqor aka. Qo'chqorlar kelgan aka. Necha oylik bular? Aka bular 6 oylik. 6 oylik. Akalar eng kami ham 70 sm atrofidagi 6 aylık 2023 yılki qo'zlar. Xudo xolasa shularni chiroyli qismga qilib beramiz. Bu hozir juno olingan variant nechta? Aka bu 29 ta. 29 bor juno olingan variant. Aytdi 4 dan 5 ta bulardan yoshroqlari bor, juno olmagan. Yoshroqlari bor. Shularni chiroyli qismga qilib beramiz. Yo'lida qilib berishadi. Aytilgan narxdan kam. Imkoniyat bir xilda qilib bo'lsin deb ajratdik-da. Xudo xolasa. Dastavkalar vodiy bo'ylab bepul ha? Dastavkalar bor aka, xudo xolasa. Bo'lmasa O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, xudo xolasa aka. Qirg'izistondan keldingizmi? Qirg'iziston Bishkekdik aka. Bishkekdik. Qirg'izistondan Bishkekdan. Sifati ham zo'r, xudo xolasa. Yebitchilari joyida ekan. Jullarni o'zingiz oldingizmi kelgandan keyin? Jullarni o'zimiz oldik aka. Xudo xolasa, akalar aytilgan narxdan tushib berishadi, laykni bosib, boshqa gruppalarga padilisa qilib turasizlar. Qo'ylar charchov ertami yetib kelgan aka qo'ylar. Qo'ylar ha? Jullarni olma chiroyli qilib qo'yibdi. Akalar kashtandan bor ekan. Qorasidan ham bor ekan, ikkita uchta sarig'i bor ekan akalar. Xullas, bularda Obidjon aka qanaqa narxi aka bularda? Qanchadan qilib berasiz bularda? Optimga olsa qanchadan, ichidan bitta ikkita tanlab olsa qanchadan, kichinasini olsa, kattasini olsa qanchadan? Hop, aka optimga olsa 18,5 qilib beraman, Hayitbek aka. 1850. Ha. Optimga. Ha, optimga. Endi tanlab olishadigan bo'lsa, tanlashgan qo'yga qarab kelishib beraveraman aka. Kattaroq bo'lsa qimmatroq, arzonroq bo'lsa, kichinaroq bo'lsa arzonroq. Arzonroq qilib beraveramiz aka. Holatiga qarab kelishina, 1-200 ming haq plus-minus bo'ladi. Ha. Ha. Endi mana qo'zilarda aka, mana 2 millionga jayda ham bermaydi-da. Semiz ekan juda ham. Semiz ham katta ekan. Katta ham ekan haqiqatan. Dunmas ham bor ekan-da, 1-4 kilodan oshiq dunmas ham bor ekan, ha. Katta qo'y ekan. Hozir beta nechta dedingiz? Bu aka 29 ta. 29 bosh. Aha. 29 bosh 6 oyliklar akalar. Bo'ylari 70 sm atrofida. Qo'zlar dumbasi katta ekan, semiz ekan, 50 to'lgan. Xudo xolasa 1 million 800 850 dan aka. 50 dan kami bor. Kelishdi beraman aka, telefon olishasan, xudo xolasa kelishdi beramiz aka. Kelishdi berasiz. Hali bitta ikkita kichinasini oling deganlarga bo'lsa qanchalar qilib o'zingiz ajratib jo'natib yuboring bizga. Biz Andijondan yo Toshkentdanmiz. O'zingizga yoqqan kichinasini jo'nating, video qilib tashlang. Qanchaga qilib berasiz? Qanchaga berasiz? 17 dan qilib beraman aka. 17. Aqa baqasi yo'q. Dastavkasi. Dastavkasi qilib beraman. Dastavkasini 1 700 dan kichinasini ajratib berishgan kerak. Endi buning ichida kichina kattasi yo'q edi. Ozgina o'ziga qaragan 1 million qaragan. Ozgina farq qiladi-yu baribir. Ha, hammasi bir-biriga toshna o'xshamaydi-yu. Bo'ylari bir xil bo'lgan bilan kimningiz qaysinizda dumbasi kattaroq, qaysinizda tanasi baqvatroq shunaqa holati. Lekin yoshlari hammasi bir xil, zoti bir xil qo'ylar. Xudo xolasa tanlov optimga 18,5 dan tushib berasiz. 18 dan kelishtirib beraman aka. Xudo xolasa boshqa narsa bo'ladi va bir ha. Kelishtirib yo'lda qilib beraman aka. Xudo xolasa. Odam ham baraka topish kerak. Xudo xolasa. Aytilgan narxga sotilmaydi va bir. Shunaqa. Tushib beringlar, telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. Hozir bularda juna olinmagan kichinaroqlar bor, ularni ham ko'rasizlar. Xudo xolasa. Ha, qo'zlar. Yebishi joyida ekan. Nastreynasi yaxshi qo'ylar, xudo xolasa. Unaqa kasal masal bir hafta garantiyasi beradi. Bir haftaga aka yeb ichiga garantiyasi bor aka, xudo xolasa. Chatag'i yo'q nomasi. Xudo xolasa. Endi hozir to'g'ri garantiya bermasangiz savdo bo'lmaydi. To'g'ri. Doim kasal bo'lmasa endi mabodo. Qo'zlar o'zingizdan ko'rib turibsiz, sog'lom, zo'r. Sog'lom. Charchoq bor prosta. Prosta charchoq. Ertami yetib keldi aka. 3,5 sutka yo'l yurdi-da bular. Mana bular zo'r ekan aka. Ichida urug' boblari ham bor. Kattarganda urug' bobi o'zi ajrab qoladi. O'sgan hozir qo'zligida urug' bobi nimada uramiz, kattargandan o'zi ajraydi sirasi. Dumbasi chiroyli bo'lib, ko'kraklari chiqib, yelkalari ochib zo'r bo'lib qoladi. Sariq ishqibozlarigina 4 ta sarig'i bor ekan. O, ag'da bitta turibdi. 3 tasi mana yetdi. Hammasi xub, birandan sog'lig'i yo'q-a? Yo, sog'lig'i yo'q aka. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqorcha. Akalar bo'lmasa ham kichiroqlarni ko'ramiz hozir. 4 ta, 5 ta juna olinmagan varianti bor. Ishqibozlari bo'lsa telefon qilaverasa yengil qilib beraman. 18,5 dan kami bor. O'zlari kelib tanlab olib ketadigan bo'lsa yo'lkalarni ham o'tib berasizmi? O'zingizning texnikasi bilan kelsa. Qilib beraman aka, o'tib beraman. O'tib beriladi, ha, xudo xolasa. O'tib beriladi aka. Murosa qilinadi xullas. Ha. Aytilgan narxga bozorda ham, uyda ham hech kim sotmaydi. Baribir aytilish narxi, boshlanish narxi bo'ladi. Undan keyin barakasini qilib, o'zingiz sekin kelishib olasiz. Talash tortishda baraka bor deydi, sunnat. Xullas telefon qilaverasiz. Hurmatli obunachilar, mana 5 ta hozirga aytganman, turishlari dana yegan jonivorlar. Diki, dikilar bular. Qo'chqorim bular aka? Qo'chqor aka. Hamma 4-5 alasi ham. 5 alasi ham qo'chqor. 5 alasi ham qo'chqor. Necha oylik bular?
to'roylik aka, to'roylik atrofi. To'roylik atrofida qo'zilar, hozirgilardan kichikroq. Ularda ham bo'yi o'sha 64-65 atrofida balandligi. Kilolarini endi bular qo'zilar kilosi aytilmaydi, bu. Bular faqat hozir sutdagi qo'ylarda. Bular qanchadan qilib berasiz aka? Yengil qilib ayting, 5 tane olganga boqaman degan hojatlarimiz, pensiyalari, kakras pensiyalari chiqdi hozir. Aka qo'zilar sifatini ham ko'ryapsiz, hammasi simjun. Mana o'zi yaxshi udar aka mana shunisi. 16 dan qilib beraman aka, bir joyga mana. Dastavka qilib beraman. 1.600 dan. 1.600 dan dastavka qilib beraman. 1.5 milliondan bera olmaysizmi beshalasini? Endi 1.5 million ishlab bermayapti hayot aka. 5 tasini bersan, 5 tasini olaman desa-da. 15 yarim qilib beray. 15 yarim. Mayli, baraka topsin. 15 yarimdan qilib beraman aka bir joyga. Vodiy bo'ylab olib beraman. Ha, olib beraman. Toshkentgacha olib berasizmi? Toshkentgacha olib berib beraman aka, dohilizda. 1.550 dan 5 tasini olsa Toshkentgacha olib beriladi. Endi ichidan bitta ikkitasi zo'r ekan, tanlab olsa kelishiladi. Ha, kelishib beraman aka. U hozir men ko'rsatgan o'sha oldidagi zo'r ekan, qora quloqi ham uzun ekan, ana ikkalasi boshqacha narsa ekan, ikkalasi. Bir xil ekan, bo'yi ham, bittasi tim qora, yo, ikkalasi ham kashtan ekan. Nariga ham kashtan ekan. Qora salqinda qora ko'rinibdi mana. Mana shu ikkalasi akalar. Qalaysan? Xullas 1.550 dan vodiy bo'la Toshkentga 5 yilasini olsa bo'lib beradi. Olib borib beraman aka. Bitta ikkita olsa ham dastavkan kelishiladi. Ha, uni kelishtirib beraman. Endi bitta ikkitaga to'g'ri gap qoplamaydi. Mana o'zini qarang aka, stoykani qarang, zo'r ekan xudo xolasa. Yebishi yaxshimi bo'ladi? Yebishi zo'r aka, zo'r. Ko'kot deyapti, ha? Bemor oxirda ham aka quruq o't deyapti, somon aka bizda. Somon deng. Somon deya ochib. Bularni endi asosiy oziq qolsa kerak, imkoniyati borlar bo'lsa dalaga olib chiqib boqsangiz bo'ladi. Ertalab namozdan keyin kechga shomgacha bitta boqib kelsangiz, xudo xolasa yuraveradi. Hozirgina uyda quruq o't berib dalaga olib chiqib boqsangiz bo'laveradi. Ana qo'ylar oyoq qo'llari uzun ekan, lekin bo'laydigan qo'chqor qo'zlar ekan. Kalta tapalaq bo'lmas ekanda, o'sadigan. Ularni qarang. Mana shular yaxshi katta bo'lib ketadi mana shular. Bo'ylari 65 sm atrofida, Alloh xolam plus minusi bor. Buni baraka bo'lsa shekilli bu. Quloqlarda ochiqlar bor ekan buni. Nomerni qaysini qo'yamiz? Nomeriga 93-li. 93-lik. 758. 758. 0060. 0060. Yana bormi bobo? Yo'q, mana shu aka. Telegram bor. Telegram bor aka. WhatsApp bor-a? Telegram bor. Telegram bor. WhatsApp yo'q. Telegram bor. Telefon qilasiz, lakasi tashlab berasiz. Lakasi tashlab. Saroyga kelib olsangiz bo'ldi aka. Saroyga kelsangiz o'zi bitta hamma bitta joyda. 93-lari taniydimi? Yo'q, yo'q. Saroylik 93-li ukalarimiz layt bosib qo'yinglar. Hamani gruppasi bor, og'aynilari, sinfdoshlari gruppalarga tarqatib yuborasizlar akalar. Sog' bo'ylar hamani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Telefon qilib kelaverasizlar, aytilgan narxga berilmaydi. Kami bor deyilyapti, tushib berishadi xudo xolasa. Qancha optim olsangiz shuncha narx tushadi. Nima deydi? Garantiyalarni olib qo'ydi, ko'rib olib ketaverasizlar xudo xolasa. Qo'zlar mana holati yaxshi, nastroyni yaxshi. Quloqlarini ko'tarib turibdiki, значит, yaxshi nastroyingiz, nima deydi, sog'lom. Sog' bo'ylar, o'zingizga ehtiyot qilinglar.